2025-yilning eng mashhur anime qahramoni Son Jin Woo. Yo'q, menimcha siz adashayotganga o'xshaysiz. Axir mendan ham mashhurroq anime qahramonlari bor. Yo'q, to'xta, balkim ha, men eng mashhur qahramonman. O'zingning mashhur frazangni tomoshabinlarga ayt. Uyg'on, uyg'on. Bir marta aytsang bo'lgani. Shoshmang, bir marta aytamanmi? Boshliqo. Uyg'on. Yana bir marta. Senga hoziroq uyg'on dedim. Nega baqiryapsan? Katta xolangni uyimidi bu? Boshidan boshla. Uyg'on. Balandroq. Axir o'zingiz uyg'ona qol. Uyg'on. Mana shunday. Boshidan. Qani Igris, uyg'ona qol. Uyg'on. Ajoyib, mukammal. Rostdanmi? Men uddaladim. Albatta. Hoy, yana bir marta aytsam maylimi? Uyg'on.